Assalomu alaykum azizlar. Bugun 26 fevral 2018 yil. Şu Çala Kazak'da nöş piyazlar, küçük sevok piyazların ekilgen maydonlarda turibmiz. Bir masala çıkıp kaldı. Elbette bunu biz tasvirlarga alıp koyuşumuz gerek. Körüp turganingizlar, bular o'sha öz vaqtida ekilgen sevoklar, yani kış astı sevokları. Sentyabr ayını oxiridan boshlab oktyabr oyida, ba'zilari noyabr oylariga o'tib ekilgan sevoklar mana shu hozir oldimizda turibdi, tasvirlarga olinyapti. Ya'ni bular o'sha vaqtda birin-ketinlikda ekilgan. Asl agar sof holatda, to'g'ri holatda ekilgan bo'lsa, bular mana shu holatda, shu ko'ringan holatda bo'lishi kerak. Mana ba'zan bu yerda hozir ko'rib turibmiz, mana chiqib qolgan piyozlarni bu tasvirga olishimizga sabab ham shu. Asl holatda hammasi joyida bo'lsa, ildizi mana shunday bir olingan holda yaxshi holatda bo'lishi kerak, ya'ni barglari ham ko'k. Ya'ni bu yerda unaqa katta muammo yo'q. Endi uch qismidagi qurigan holati bu, demak oddiy holat. Bu qishdan chiqqandan keyin tez o'zi kelib ketadi. Bizni qiziqtirgan narsa boshqa narsa, bu yerda mana dalada qolgan agatlarni ko'rish mumkin. Umumiy holat. Ya'ni ba'zi joylarda mana bir necha yo'l bu yoqda, bir necha agatlar bu yoqda. Ma'lum bir sabablarga ko'ra o'sha sevoklarni, piyoz bog'chalarini ekish biroz kechga qolgan. Ya'ni bulardan balkim bir hafta, balkim 10 kun keyinroqdir ekilgan va o'sha ob-havoni pasayganligiga sabab ildiz otib ulgurmagan. Mana hozir yonimizda ko'ryapmiz mana piyozlarni. Agar mabodo o'sha sevok piyozlarni ham o'zini vaqtida ekib ulgurmasa, o'sha juda qattiq davom etgan sovuqlarda buni yerni betiga chiqarib tashlaydi va bundan hech qanaqangi hosil olish imkoni yo'q. Demak, bu sevok piyoz, ya'ni nosh piyoz yetishtirishda ham o'ziga xos agrotexnikasiga albatta e'tibor qaratish kerak. Va bu bilan demoqchimizki, o'z vaqtida ekilgan sevoklar bilan vaqtida ekilmagan sevoklarni bu yerda tafovut juda ham katta. Ya'ni to'laqonli yaxshi hosil olish mumkin yoki umuman hech qanday natijaga erishishda iloji bo'lmaydigan bir holat bo'lishi mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, deyarli bu yerda 90%dan ortig'i mana sizlarga ko'rsatib qo'yish uchun piyozlarni yig'ib olib qo'yapman. Demak, unib chiqmagan, ya'ni sovuq yerda betiga chiqarib tashlagan. Mana holatlar, mana ko'rib turibsizlar, bitta ikkitasi ushlagan, lekin yana buni davomida mana ko'rib turibsizlar, piyozlar, piyoz bog'chalar, ya'ni turibdi dala maydonlarida, lekin bular kelajakda hech qanaqangi natijani ko'rsatmaydi. Garchi tomirlari bo'lsa ham bu keyinchalik qurib o'lib ketadi. Shunchaki hattoki ko'karib turganlari ham vaqtida suqulmaganlari keyinchalik o'lib ketadi. Shunchaki nomiga bir tomir ushlab turibdi buni, bu tomir demak yetarli emas. Asosiy tomirlari demak nobud bo'lgan, mana ko'rishingizlar mumkin. Demak, bu narsaga alohida e'tibor qaratish kerak. Shuning uchun sevoklarni, nosh piyozlarni imkon qadar o'z vaqtida, ya'ni sentyabr oyida kecha bilan oktyabrda birinchi yarimda eksa, bu demak maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan kech ekilganlarini sovuq urib yerni betiga chiqarib tashlash ehtimoli juda ham baland ekan. Mana buni isboti azizlar. Buni yana oxirida olamiz, o'sha hosillarni pishgan vaqtda yaxshi joylarini, o'sha siklda oxirigacha bo'ladigan ma'lumotlarni sizlarga yetkazishga harakat qilamiz.